Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Rustam Ali. Sizlarni YouTube kanalimga taklif etib qolaman. Bugun prema efirimizda sizlar uchun chiroyli efirlar bo'ladi. Bugun Moskva vaqti bilan 21:00 da Rustam Ali kanalida 5000 rublni bepulatni rozigrish qilamiz. Qanday qilib deysizmi? Buni hammasi oson. Meni YouTube kanalimga o'tasiz. Ya'ni YouTube kanalim nomi Rustam Ali. Rustam Ali kanalida jonli efir bo'ladi. Bugun Moskva vaqti bilan 21:00 da. Demak, prema efir vaqtida do'stlar chatlarda, ya'ni chat bu kommentariya. Kommentariyaga o'z izohingizda qancha ko'p qoldirsangiz, 5000 rubl yutib olish imkoniyatingiz bor. Ya'ni 1000 rubldan biz 5 marta insonlarni aniqlaymiz. Insonlarni aniqlash ko'zimizni bog'langan holatda chatlardan biz sizni topamiz. Instagram, YouTube da ko'rishguncha, sog' bo'ling.